Assalomu alaykum, sizlarga mamlakatimizning ko'p funksiyali birja platformasi, milliy valyutadagi likvidlikning markazi bo'lgan O'zbekiston Respublika valyuta birjasi jamiyati tomonidan 2022 yil davomida joriy etilgan yangiliklar hamda amalga oshirilgan ishlar haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Bugungi kunda OZRBB tomonidan valyuta pul davlat qimmatli qog'ozlari bozorlari 2022 yildan boshlab esa derivativlar bozorida birja savdolari tashkil etilmoqda. Xizmat turlari davlat qimmatli qog'ozlarini hisobga olish va ularni saqlash bo'yicha depozitar xizmatlarini ko'rsatish hamda birja savdolari bo'yicha hisob-kitob va kliringni amalga oshirish kabi funksiyalarni qamrab oladi. 2022 yil yakunlariga ko'ra OZRBBD savdolarning umumiy hajmi rekord daraja qariyb 707 trillion so'mga yetib, o'tgan yilning mos davriga nisbatan o'sish deyarli 82% ni tashkil etdi. Valyuta bozori haqida gapiradigan bo'lsam, OZRBB valyuta bozorida AQSh dollari, yevro, Rossiya rubli va Xitoy yuani oldi-sotdisi bo'yicha spot operatsiyalari tashkil etiladi. Ular OZRBB tomonidan ishlab chiqilgan Rombus platformasida call auction hamda ikki tomonlama uzluksiz auksion kabi zamonaviy usullar orqali amalga oshiriladi. 2022 yil yakunlari bo'yicha birja valyuta bozoridagi savdolarning umumiy hajmi 338 trillion so'mdan oshdi. Bu o'tgan yilning mos davridagi ko'rsatkichiga nisbatan 1.5 barobar oshganligini ko'rsatadi. Respublika valyuta bozorini yanada rivojlantirish, birja savdo ishtirokchilari uchun qo'shimcha qulayliklar yaratish maqsadida OZRBBda 2022 yil davomida bir qator ishlar amalga oshirilgan, jumladan ichki valyuta bozorida tijorat banklarining milliy valyuta kursi shakllanishidagi faolligini oshirish uchun bozor tamoyillariga muvofiq market makerlik faoliyati joriy etildi. Bu yangilik bozorda likvidlikning kun davomidagi uzluksizligini ta'minlanishi, bitimlar hajmi va ko'lamining ortishi hamda valyuta kursi asosida bozor indikatorlarining shakllanishi masalalarini yanada takomillashtirish uchun asos bo'ldi. Bundan tashqari, risklarni samarali boshqarish maqsadida OZRBB valyuta bozorida markaziy kontragent faoliyati yo'lga qo'yildi. Bunda OZRBB markaziy kontragent funksiyasini bajaradi va valyuta bozorida tuzilgan bitimlarning ijrosini ta'minlash majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Markaziy kontragent faoliyati joriy etilishi bilan birga OZRBBda tuzilgan bitimlar bo'yicha majburiyatlarning bajarilishini ta'minlash maqsadida kafolat jamg'armasi ham tashkil etildi. Shuningdek, OZRBB tomonidan default managementning samarali tizimi joriy etilgan bo'lib, markaziy kontragent faoliyati bilan chambarchas bog'liq bo'lgan likvidlik provayderlari faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Buning oqibatida riskni boshqarish mexanizmlar ko'lami yanada kengaytirildi. Likvidlik provayderi hisoblangan tijorat banki valyuta oldi-sotdi operatsiyalari bo'yicha default holati yuzaga kelganda bitim tarafi sifatida qatnashishi va OZRBB bilan milliy va xorijiy valyuta oldi-sotdisi bo'yicha bitim tuzish majburiyatini o'z zimmasiga oladi. Pul bozoriga to'xtaydigan bo'lsam, banklararo pul bozorida bugungi kunda OZRBBning maxsus elektron platformasi orqali tijorat banklarining bo'sh pul mablag'lari bir kundan bir yilgacha bo'lgan muddatga jalb qilish va joylashtirish bo'yicha savdolar o'tkazilib, Markaziy bankning tijorat banklari bilan depozit auksionlari tashkil etilgan. Ushbu bozorda o'tkaziladigan savdolar bozor qatnashchilariga qisqa muddatli aktivlarga pul mablag'larini tezkor ravishda jalb qilish va joylashtirish uchun qo'shimcha imkoniyat yaratadi. 2022 yilda ushbu bozordagi savdolarning umumiy hajmi rekord daraja 270 trillion so'mdan oshdi. O'tgan yilgi ko'rsatkichga nisbatan o'sish darajasi qariyb 93% ni tashkil qildi. OZRBBning davlat qimmatli qog'ozlari bozorida elektron savdo depozitar platforma orqali O'zbekiston Respublika Moliya vazirligining g'aznachilik majburiyatlari va obligatsiyalari, shuningdek, Markaziy bankning obligatsiyalari birlamchi joylashtirilishi va ikkilamchi muomalasi bo'yicha savdolar, shuningdek, repo operatsiyalari tashkil etilmoqda.
2022 yılda ushbu bozorda jami 87 trilyon so'mdan ortiq bo'lgan qiymatda davlat qimmatli qog'ozlari joylashtirilgan bo'lib, 2021 yilga nisbatan ushbu ko'rsatkich 3.5 barobarga oshdi. Davlat qimmatli qog'ozlari bozorini takomillashtirish borasida ham 2022 yil davomida bir qator dolzarb ishlar amalga oshirildi. Shu jumladan, OZRVB auksionlarida ilk marotaba muomala davri 10 yil bo'lgan davlat qimmatli qog'ozlari joylashtirildi. Bu moliyaviy instrumentlar qatorini diversifikatsiyalashga, bozorda benchmarkni shakllantirishga, shuningdek, sug'urta kompaniyalari va pensiya jamg'armalarini jalb qilish orqali investorlar bazasini kengaytirishga imkon beradi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.